bismillahi rohmanir rohiym. Xo'p, endi mana bu paypoqqa mansub tortishlik degan narsani boshqa mazhablarda qanaqa bo'larkin taxminan bilamanu, lekin ko'proq endi biz mana hanafiy mazhabda bo'lganligimiz uchun hanafiy mazhabdagi kitoblarni bir qanchasini o'qib ko'rib biz tomondagi haligi massa bo'lmasa bo'lmaydi deb, hatto massani ham haligi kalta massalar chiqqanu zamochkalik paypoq massalar, shu paypoq massalarda ham charmlik bo'lsa o'shunga ham shubhalik deyvoribdi, bir judayla bir o'ziga yarasha palon bo'lib ketgan bir juda katta bir olimlardan bittasi. Shunga ne u biz tomonlarda ne ja vahima bo'lib bu bo'lmas ekanu deb ba'zi bir domlalarni ichida ham anaqa bo'lib qoluvdi shubhalar kattayib ko'payib. Keyin o'sha shu kitoblarda qarab chiqib nima degan ekan bu hanafiy mazhabidagi mashhur kitoblarda, shuni ko'ringlarchi deb domlalarga aytib shunaqa bo'lganda endi. Xullas kalom, paypoqqa mashq tortishlik to'g'risida hanafiy mazhabini kitoblarida, xo'p, paypoqqa mashq tortishlik joiz deb qo'ygan yeri bor ekan hamma deyarli hanafiy kitoblarda, imom azam mazhabidagi kitoblarda. Faqat unga ba'zi bir shartlarni qo'ygan ekan. Shu shartlardan aytadigan bo'lsak, ana bittasi o'sha paypoq kiyganda badanni rangi ko'rinmaydigan darajada qalin bo'lsin. Ya'ni bu qalinligini bildiryapti. Xo'p, endi haligi suvni mashq tortayotganda qo'lga suvlab turib, keyin suvni silqitib turib haligi paypoqqa mashq tortganda shu suvni nami badanga o'tib ketib qolmasin, ya'ni shu darajada qalin bo'lsin. Undan tashqari haligi paypoq o'zi ushalib tursin, ya'ni u haligi paytavaga o'xshagan lata bo'lib o'raladigan bo'lmasin, balki o'zi ushlab turadigan bo'lsin oyoqqa yopishib. Yana bitta eng asosiy shartlardan bittasi, xo'p, taxminan bir 5-5.5 kilometr masofa keladigan yerga piyoda yursa, shu paypoq bilan yursa yirtilib ketmasin degan bir shartlarni qo'ygan ekan. Shu shartlarni qarab chiqsa chiqadigan bo'lsak, hozirgi qishki paypoqqa hammasi to'g'ri keladigan. Hech qaysinisi hech qaysi masalan qalin paypoq bo'lsa, agar bu shartga tushmay qolmar ekan. U yerda paypoq deb sifatlarini keltirishdi avvalgi ulamolar. Hozirgi mana qalin paypoq bo'lsa, o'sha sifatlarda hammasi o'sha paypoqdan topiladi. Endi qalin paypoq deganda endi u 1 santimetr qalin bo'lishligi shart emas, bir necha millimetr bo'ladi-yu qalinligi. Shunaqa paypoqlar bo'laveradi. O'sha paypoqlarga mashq tortishlik hanafiy mazhabida mumkin. Hanafiy mazhabida mumkin. Kim agar shubhalanadigan bo'lsa, xohlagan kitobini ochib qarasin. Xohlagan kitobini, hattoki oddiy ibodatli islomiya degan o'zbekcha harfli o'rischa harflar bilan o'zbekcha tilga o'girib yozilgan yoki muxtasar yuqoy degan kitoblar yozilgan o'zbekchada qaysi kitobni istab topib qarasin, o'sha yerda paypoqqa mashq tortishlikka ruxsat berilgan. Lekin nimagadir bilmayman, qaysidir bir oxirgi mana nimalar yangi chiqqan olimlar deymizmi ularda, endi bilmayman, o'sha odamlar charm bo'lmasa bo'lmaydi, qayish bo'lmasa bo'lmaydi, shunga o'xshagan bir narsalarni gapirishgan, lekin u gaplari kitobda yo'q. Hech qaysi kitobda ya'ni men ko'rmadim. Balkim bittamda kitobda bor bo'lsa, lekin bordir, uni ham o'ziga yarasha bir voqeligi bordir. Ammo masalan Hidoya degan kitob bor, juda ham o'ziga yarasha katta kitob. Jalolayn degan kitob bormi? Yana shunga o'xshagan bir kitoblar bor.
jami rumuz shakllik. Xo'p, shularda hammasida o'sha paypoqqa mas'ul tortishlik to'g'risida batafsil mana shu men aytgan sifatlar bilan yozilgan. U sifatlarga qishki paypoq tushadi. Ammo 2-3 qavat kiyib olsa shu bo'lmaydi deyiladi. Nimaga deganda mas'ul tortsangiz 2-3 qavatlikka tortilmaydi-yu. Shu bitta mas'ul tortadigan, ya'ni mas'ul tortadigan bitta narsa bo'lishi kerak-ku. 3-4 tasiga bitta birdaniga mas'ul tortilmaydi-yu. Shuning uchun eng ustida kiyib turgan paypog'imiz o'sha qalin bo'lsa, shu haligi sifatlarga to'g'ri keladigan bo'lsa, inshaalloh bo'ladi.